Bu hech narsa emas. Hop, yiqildi, oyog'ini o'tkazdi, sal turtib yubordi. Ya'ni tark etmoqda, 10 kishi bo'lib qoldik. Hop, bu nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov, bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Ismoilov. O'zing u yog'iga javob beradi. Ko'z yoshlar bilan Nurbek chiqib ketyapti. Hechqisi yo'q. Yo'q, ha, Nurbek. Oh, raqibga imkoniyat. Jarima zarbasi berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Va endi bunisi ko'p. Nima bu, do'stlar? So'nggi umid goli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Bu Saidmurodov hozir pressing qilishyapti yigitlar. Aziz to'rtburchak chizadi. Haliyam penalti! Ibragimov. Sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Do'stlar! Aynan Rustamjonov katta sahnaga chiqyapti, boya aytganimizdek. Vaqtni cho'zmayapmiz. Yo'q, hujumga. Bu o'zbekcha futbol Hasanov. mana shunaqa bo'ladi. O'rgan Saudiya, Hasanov, Zo'r, o'tdi. o'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, kirdi. Darvoza bo'sh. Zarba!